joyga yetib keldik. Bugün sizler bilan installatsiya qo'yamiz. Installatsiya mana bu yerga tushadi. Qo'yishdan oldin xullas chertojimizda ko'rsatilgan stenani sentriga qo'yiladi. Biz sentrini atmetka qilamizda, lazerni tashlaymiz. Uni sentri pasi ham, tepasi ham bir xil nimada. Vazmiyada bu yoqdan ham, bu yoqdan ham. Endi ustanovkani boshlaymiz. Installyatsiyamiz. Instruksiyasi bor. Hozir ko'rsataman. Instruksiya bo'yicha qisqalari juda ham oson. Taki mana. Instruksiyasini. Mana bu yerda razmerlar bor, hamma razmerlar. Mana grязный bo'ldi. Kanalizatsiya turbamiz kecha 23 bo'lishi kerak. Mana bu yerda metkasi bor mana. Hozir ko'rsataman shuni ham. Ana bu metka 1 metr grязный bo'ldan 1 metr bo'lish kerak. Mana o'sha bizning metkamiz 1 metr ko'rsatilgan. Mana shu razmerlarga qarab o'zlaring qilsangan qisalaring ham bo'ladi. Hammasi ko'rsatilgan. Burimiz 10 libr ketadi mana. 10 librda tepasi ham teshiladi.
pastki oyoqlariga ham teshiladi. Hamma instruksiyalar ko'tarilgan. Ko'tarilib shuladi. Unichlik, kuluch unichlik. Devordan qotish nimasi 13.5dan 20gacha. 20dan 21 bo'lib ketsa qotmay qoladi. Yoki 13.5dan kichkina bo'lsa qisqa nima bo'lib hali nimamiz kattalik qiladi. 13.5dan 20gacha devordan qochirib qilsa bo'ladi. Hamma instruksiyalar ko'rsatilgan. Qanday qotishlashi barchasi chiqishiga qarab qilinadi mana. Qayerdan qotadi, nima qilish kerak? Juda ham oson. Hammasi ko'rsatilgan. Mana ichkanlar qanday bo'shaydi, nima qilish kerak, qanday qotirish kerak, mana pakli o'ralayotgani. Hammas qotib sotilgan. Mana kanalizatsiya turbani tepasidagi qotirilish nimalari. Ikki obshipka bo'ladi. Hozir qotirib qo'yganlarimizni teshib tushmay. Gipsa kartondan yoki fanerdan shifer bundan qotiriladi. Bundan keyin yana plitka boshlanadi. Hammaga omad ishlaringga. O'zimizcha foydamiz tekkan bo'lsa xursandmiz.